Ya, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Namanganni Hasanobod bozoriga kelganmiz. Bu yerdan xohlagan razmeringlarda trubalarni topsanglar bo'ladi. Katta razmer, kichkina razmer bu yoqda yaqinlashtirib ko'rsatib qo'yaman. Mana, xohlagan razmeringlarda trubalar bor. Bular narx-navosi bilan bir boshidan tanishtirib o'tamiz. Sizlar videomiz boshida bitta bitta like bosib qo'yasizlar. Biz videorolikimizni boshlaymiz. Sotuvchi akamiz yonimizda turibdilar. Bir boshidan tanishtirib ketaveramiz, ha, aka. Okey, ha. Xo'sh, mana 273 стенка si 7 8 shunaqa atrofida. Uzunligi necha metr Uzunligi bularni? 11 metrdan. 11, 11 yarim. Bular metrga, Metrga, ha. Metrga 420 mingdan qilib beramiz. Metri 420 ming so'mdan. Aha. Razmeri nechi dedik, diametri? 273. 273ligi. Aha. Ha, endi bu yoqda undan ham kattalari. 325lik. 325ligi. Ha, ishlab chiqqan. Uzunligi 9 metr, 10 metrdan. Ha, narxi 520 ming so'm. 520 ming Oz so'm. oz, ha, yo'l qo'yamiz. Tushib Oz beramiz. kami Ha, bor metriga. Metriga. Aha. Ha, bu yerda mana trubalarni ko'rib turibsizlar. Qalinligi ham qalin. Qalinligi- Bular ishlab chiqqan рабочий, lekin Стенка si qalin. xizmatini qiladi, xudo xohlasa. Ha, 6, 7 shunaqa atrofida qalinligi. Ha, endi bu yoqdagilari eng katta razmer. Bular 1400. 1400. Mana mana holati yaxshiroq, 7,5 million so'm. Ha, sal holati sal pastrog'i. Ha, mana masalan 6,5 ming so'm, 6,5 millionda masalan. 6,5 milliondan Ha, 7,5 milliongacha Ha, holatiga metri. qarab. Metr, metr, ha. Ha, bular shu Стенка siga qarab. Стенка siga qarab narx o'zgaradi. Bular shu 1400ligi. 1400. U 5 million, 5,5 millionligi ham bor masalan. Ha. Ha. Istab kelganga xudo xohlasa topib beriladi. Top ha? beriladi. Ha. Ozonroqlari ham bor. Kelishtirib, xudo xohlasa, Bu ishlab yerda qo'yamiz. eng uzun necha metr? Bular Uzunligi- 1400liklarni? Uzunligi 12 metrli. Ha, 12 metrliklari. Hı. Xohlaganga bu 4 metr, 5 metrlari ham bor. Bor, bor, ishib Topib o'tkazamiz. Ha, beriladi. bor, bor. Hammasi. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Ekran ostilariga telefon raqamlarini ham yozib qo'yamiz. Ha, endi bunisi terib qo'yilgani. U 530lik, стенка si 9, 10 qalinligi. Ha, qalinligi 9 10. Ha, Uzunligi uzunligi 10 metrdan, 10 metr, 11 metrlik shunaqa. 10 metr, 10 11 metrlik. Holati yaxshi, нормальный состояние. Buni narxi qancha? 1 million 200 mingdan. 1 million 200 ming so'm metri. Metri, ha. Ha, bu yerda ko'rib turgan Razmer qilib berilaveradi. Hammasidan bor. Hammasidan bor. 4 metr, 5 metr olaman degan kesib ham berilaveradi. Kesib berilaveradi, ha. O'tkazib beriladi. Kesib berilaveradi. Endi bu yoqda turgani? Ha, bu mana 720lik. Ha, 720lik narxi, ha, 1 million 800 ming so'm. Ha, metri 1 million 800. Hozir bu yerda 4 metrliklari bor ekan, ha, Ha. ko'pi. Holati yaxshirog'i. Endi narxi buni 1 million 200 mingligi ham bor masalan, narxlarda osonrog'i ham borda. Ha, arzonrog'i ham. Arzonrog'i ham bor. Sifati pastroq, lekin temir u ham xizmat Temir xizmat qiladi. qilaveradi, ha. Sal uzoqroq ishlagan. Aybi. Shunaqa, ana shu ko'milgan holatda. Endi bulari pastda turganlari? 219lik, mana shu 219lik. Ha, bulari 219 razmer. Uzunligi 10 metr, 11 metr, 12 metrlik. Ha, har xilidan bor buni. Ha, buni 300 mingdan qilib beramiz. Ha, metr 300 ming so'mdan 300 qilib ming so'mdan beriladi. qilib beramiz. Ha. Ha, bulari ham shundan, ha? Стенка si, ha, стенка si 8 qalinligi. Ha, 8 08. 0.8, ha. Bu ham shundan. Ha, shu общий bir xil, ha. Hammasi bir Ha, xil. bir ikkita anaqalar bor, anaqa стенка si parashroq, narxi boshqacharoq. Ha, Ishlab buni narxini arzonroq qilib beriladi. Стенка si parashroqlar. qarab, Ha? ha. Ha, endi bu yoqdagilari. Mana masalan 530, стенка si 11, 12. Стенка sini ham ko'rsatib qo'yamiz. Buni 1 million 100 ming qilib beramiz. Metri 1 Ha. million 100 ming so'm. Hozir bu yerda turgan shu yergacha shundan. Ha, shu. Xo'p, keyingisi? Bular, ha, 630. 630 bular razmeri. 630. Pastdagilar bundan ham kattaroq ekan, ha? Ha, u kattaroq. Bu 630ligi qancha metri? Bularni 1 milliondan qilib beramiz. Ha, 1 million so'mdan metri. Aha. Misol uchun darvozaxonaga, uyni oldidan ariq o'tganlarga qo'ysa bo'laveradi. Bo'ladi, bo'ladi, zo'r. Ha, ha. Yaxshi. Ha, kesib ham berilaveradi. Metraj bor bizda 4 ko'p, metr. anaqa, ha. Bizda ko'p anaqalar kesib beriladi. Доставка xizmatlari ham bor. Доставка qismida gaplash, договор ga qarabda, endi kelishuvga qarab. Kelishuvga qarab olib borib ham berilaveradi. Ha, endi bunisi undan ham razmeri kattarog'i. Nechilik buni razmeri? Bular 830. 830. Aha. Uzunligi nechi bular? Uzunligi, ha, 9 metr, 10 metr. 9-10 metr. Narxi, ha, 2 million so'm. Ha, metri 2 million so'mdan 2 million qilib so'm. beriladi. Aha. Ha, endi bu yoqdagilari Yo'q, masalan, mana 530, u краска qilingan, bunisi краска qilinmagan, narxi ha, buni 1 million 100 mingdan qilib beramiz. Ha, 1 million 100 ming so'm bu краска qilinmagani. Bu ishlamagan, ha, bu yangi. Yo'q, ishlagani u holat yaxshi, нормальный. Ha, holati нормальный. Yaxshilari. Hamma размер lardan bor. Hamma размер dan topib beriladi mana bu yerda trubalarni xohlagan размер larda bor. Mana ko'rib ko'rasizlar. Mingdan tortib, masalan, mingligi ham bor, masalan, orqa tomonda. Ha, mingliklari ham bor, ha? Ha, mingligi ham bor, ha, ha. Bor, hammasidan bor. Har xilidan bor. So, 1 metr, 2 metr kerak deganlarga bu kaltalari ham bor ekan, ha? Bor, bor. Kelib Ha. olib ketishaveradi. Bularni arzonroq qilib beriladimi? Bular masalan 1 million 800 ming qilib beryapmiz. Kaltasini uzuni 2 million, 2 million 200 ming so'm. Kaltalar. Holatiga qarab, стенка siga qarab, devorga qarab. Ha, kelishsa o'zlari tanlaganini kelishib olib ketishaveradi, ha? Ha, shu bu yoqda shu 1400 lik, ha, bu katta uchta. Ha, bu yoqda mingliklari, bu yerda ham har xil размер lari bor ekan. Kimga shu shunaqa trubalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'l, bo'l. Bo'ldi, ha. Do'stlar, bu yoqda betonlar ham bor ekan. Uzunligi 5 metr, 6 metr, ha, bular? 520. Ha, 520, 600 lik, narxi 3 million so'm ekan. Ha, naryoqda 800 lik dedingizmi? Bunisi nechilik? 800 ligi. Bular narxi 5 million so'mdan kami bor. Shu beriladi. Har xili bor ekan bu yerda mana tepadan ham ko'rsatib qo'yaman. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana.